Assalomu alaykum. Aynadam jumboqli quti yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni kim ekanligiga qiziqyapsizmi? Unda bizdan uzoqlashmang. Toshkentda qoling. Bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchisi iste'dodli sozanda, xonanda, aktrisa Yodgora G'oyipova. Yodgora G'oyipova iqtidorli hamda serqirra ijodkor. Uning shirali ovozi muxlislari qalbini zabt etgani ayni haqiqat. U sozandalik borasida ham mahoratli. Xonanda va sozanda Yodgora G'oyipova hozirgi kunda O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutining talabasi. U ustozlari Ma'mura Qurbonova, Rustam Abdullayev hamda Umida Qurbonovadan ta'lim olib, san'at sirlarini o'rganib kelmoqda. Yodgoraning orzulari ko'p. U dunyo bo'ylab sayohat qilishni, qo'shiq kuylashni va sport bilan shug'ullanishni ham xush ko'radi. Uning shiori intilganga toli yor. Ha, biz ham yosh ijodkor Yodgora G'oyipovaga muxlislar va tomoshabinlar e'tibori va e'tirofi hamisha hamroh bo'lsin deb qolamiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Hozir men sizni ko'rsatuv shartlari bilan tanishtirib o'taman. Qarshingizda raqamlangan qutilar turibdi. Siz shu qutilar ichidan bittasini tanlashingiz kerak bo'ladi. Men sizga bir nechta ta'riflar beraman. Siz har bir ta'rifdan keyin 3ta javob variantini aytishingiz kerak. Ta'riflar borgan sari soddalashib boraveradi. Qaysi bosqichda topish esa bu sizning topqirlik mahoratingizga bog'liq bo'ladi. Bo'ldi, harakat qilamiz. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishga tayyormisiz? Tayyorman. Unda boshladik. Qutini tanlang. 5ta quti qarshingizda. Shu o'rtadagisi bo'la qolsin. O'rtadagisi. Demak, bu 3-chi quti. To'g'rimi? Demak, birinchi bosqichning birinchi tarifi. Bu narsadan faqat ayollar foydalanishadi. Demak, quti ichidagi narsadan faqat ayollar foydalanishar ekan. Agar istasangiz, qutini yordamchimiz ko'tarib, silkitib ko'rsatadilar. Shunaqa qilsinlar. Marhamat. Qutini ko'tarib, silkitib ko'rsatamiz. Mana yordamchimiz silkitib ko'rsatdilar. Tovush eshitdingizmi? Eshitildi, yengil nimadirda ichida. Quti hajmini, rangini ko'rib turibsiz. Demak, quti ichidagi narsadan faqat ayollar foydalanishadi. Qutida nima bor, nima berkitilgan? Odatda birinchi ta'rif umumiy bo'ladi. Agar sizda aniq javob bo'lmasa, taxmin qiling. Sizda imkoniyatlar ko'p. Oldinda. Ayollar foydalanishadi. Pudrani gubkasimikan? Xo'p. Shunaqa yengil bo'ldi-da, shunga. Ancha pudrani gubkasi bo'lsa kerak. Shunaqa deb o'ylayapman. Demak, bu pudraning gubkasi ustidagi. Ustidagi ishlatiladigan qismi. To'g'rimi? Shu. Qabul qilaylikmi? Qabul qildik. Demak, siz birinchi bosqichning birinchi tarifiga
pudraning gubkasi degan javob variantini berdingiz. Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. İkinci cevap variantını verişiniz mümkün. Marhamat. Bu narsadan fakat ayollar faydalanışadı. Başka tarifle yok mu? Birinci tarifimiz şundan ibaret. Siz her bir tariften keyin uchta cevap variantını verişiniz gerek. Her bir tarifke. Mabodo cevap variantları bo'lmasa, galdagi tarifga o'tishimiz mümkün. Zakolka. Zakolka. Soch to'g'nog'ichi. Qabul qilaylikmi? Demak, siz birinchi bosqichning birinchi tarifiga ikkinchi javob variantini zakolka soch to'g'nog'ichi deb javob berdingiz. Biz qabul qildik. Javob afsuski noto'g'ri. Uchinchi javob variantini berishingiz mumkin, agarda u sizda bo'lsa. Bormi? Taxmin bo'lsa. Qomadi, lekin chunki yengil narsa-da, deyarli taqimchoqimda bo'lmayapti-da, taqimchoq qattiqroq tiqilli-da bu endi. İngil narsa. Sizde üçüncü cevap variantı bulmasa biz geldeki tarif götürmüz. Şu tarif götürelim. Demek ki birinci bozkışının ikinci tarifi. Kutu içindeki narsa asosan şarq ayollariga xos. Nima? Kutu içinde nima bor, nima berkitilgan. Mana ikkita tarifni eshitdingiz. Bu narsadan fakat ayollar foydalanishadi. Kutu içindeki narsa asosan şarq ayollariga xos narsa ekan. Şarq mı? Hop. Qabul qilaylik. Siz qabul qiling desangiz, biz qabul qilamiz. Şarq bo'lsin. Şarq. Ya'ni ro'mol, şarq demoqchi. Ro'mol şarq. Shunaqami? Boshqa o'raydigan, boshqa o'raydigan şarq ayollari. Tushunamiz kerak. Qabul qilaylik. Demak, siz birinchi bosqichning ikkinchi tarifiga birinchi javob variantini sharf ro'mol deb javob berdingiz. Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. Nima bo'lishi mumkin? Aya olmayman. Aslida javob to'g'ri edi. O'zimga qarsanglar. Marhamat, qutini ochamiz. Demak bu chindan-da sharf ro'mol edi. Sizni tabriklaymiz. Rahmat. Siz birinchi bosqichdan a'lo darajada o'tdingiz. Rahmat. Demak, ikkinchi bosqich. Qarshingizda turgan qutilardan birini tanlashingiz mumkin. Qaysi biri? Shu ikkinchisi bo'lsin. İkincisi, demak ikinci kutu. Demak ikinci bosqichning birinci tarifi. Bu mahsulot, yani kutu içindeki narsa, doim bir mahsulot bilan yonma-yon aytiladi. Egizagi bor ekan. Yonma-yon aytilar ekan. Kutu içindeki narsani aytilgan zohati yo'q, egzagi yonidagisi ham esga tushadi demak. Birga kelar ekan. Shuni bir ko'tarib. Marhamat, qutini silkitib ko'tarib ko'rsatishimiz mumkin. Tovush eshitilyaptimi? Mana, yaxshigina tovush chiqyapti, to'g'rimi? Qutini hajmini ko'rib turibsiz. Demak, bu mahsulot, ya'ni kutu içindeki narsa, doim bir mahsulot bilan yonma-yon aytiladi. Nima bo'lishi mumkin? Kutuga nima berkitilgan? Kutuda nima bor? Mahsulot bo'lsa, demak, yeydigan mahsulotmi shunda? Yeydigan bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Har ikkalasi. Egzagi bor, shu o'ylantirib qo'ydingiz-da. Yonma-yon, egzagi bor. Sut qatiq. Sut qatiqmi ekan? Yonma-yon aytiladi. Hop. Shu sut qatiq bo'la qolsincha. Qabul qilaylikmi? Qabul qildik. Javob noto'g'ri.
İkinci cevap variantını verişiniz mümkün. Demek kutu içindeki narsa doim bir mahsulot bilan yonma-yon aytiladi. Yana nimalar bor yonma-yon aytiladi. Tahmin qiling. Aniq javob bo'lmasa tahmin. Tahmin kelmayapti-da hozir yonma-yon aytiladigan narsa shu sut qatiq keldi boshqa. Kelmayapti. Diğer narsa bu sende ne bolşun? Pomidor bodrum mu ki? Pomidor bodrum bolşun mu ki? Hop, kabul kılaylık mı? Siz kabul kılın deseniz, biz kabul kılamız. İkinci tarif kutsayı bu mıydı? Hazır ki cevap variantını kabul kılaylık mı? Yok ki, kin geldiği tarif kutamız mı? Şu cevap kabul kılın. Kaysa cevap? Şu pomidor bodrum. Kaysa barana? Kabul qilaylik. Bitta javob varianti kerak. A, bitta yoki pomidor yoki bodring. Bittasi bo'lishi mumkin qutining ichida. Bittasi bor. Aha. Unda ikkinchi tarifga o'tamiz. Demak, ishonchingiz komil emas javob variantiga. Ikkinchi tarif. Undan kosmetologiyada niqob sifatida ham foydalaniladi. Niqob ham qilinar ekan ayollar yuziga kosmetologiyada. Kutuda nima bor, nima berkitilgan? Kosmetologiyadan foydalansa, kosmetologiyada endi shu bodringdan foydalanishadi, yuzga niqob qilinadi-ku. Qabul qilaylikmi? Bodring bo'lsin. Bodring deb o'ylayapsiz. Shunaqa deb o'ylayman. Demak, siz ikkinchi bosqichning ikkinchi tarifiga bodring degan javob variantini berdingiz, to'g'rimi? Marhamat, kutunu açamız. Bunu hazır kutu açılgen de bile oluşumuz mümkün. Hakikatten de bu bodring mi? Yok ki. Sizni tabrikleyiniz. Siz doğru cevap bera oldunuz. Demek, üçüncü baskıç. Karşınızda turgen kutulardan birini tanlaşınız mümkün. Kaysı biri? Birinchisi bola qolsin. Birinchisi. Demak, birinchi quti. Demak, 3-chi bosqichning birinchi tarifi. Uning kattalar uchun ham, bolalar uchun ham mo'ljallanganlari bor. Şunu qimirlatib ko'raylik. Marhamat, kutunu silkitib ko'rishimiz mumkin. Tovush eshitilyaptimi? Yaxshigina tovush chiqyapti, to'g'rimi? Yaxshigina tovushi bor lekin. Bolalar uchun ham, kattalar uchun ham. Bo'lishi mumkin. Kutuda nima bor? Nima bo'lishi mumkin? Mahsulotmi, yeydigan narsami yo'q? Yeydigan bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Har ikkalasi. Uning kattalar uchun ham, bolalar uchun ham mo'ljallanganlari bor. Nima bo'lishi mumkin? Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Qutining hajmini, rangini ko'rib turibsiz. Hajm jihatdan katta, to'g'rimi? Anchagina. Lekin ichidagi narsa kichkinadek tuyulyapti. Kichkinadek tuyulyapti. Hop. Kutuda nima bor? Shuni bir o'ylantirib qo'yadigan savol bo'ldi lekin. Aniq javob bo'lmasa taxmin qiling. Taxmin ham kelmayapti-da. O'ylang. O'ylang. Kutuda nima bor? Ruchkami berkitilgan? Ruchka. Ruchka deb o'ylaymiz. Bolalar uchun ham ruchkalar bor-ku. Kattalar uchun ham misol uchun. Eslatib o'taman, siz so'nggi bosqichdasiz, finaldasiz. O'ylab javob bering. Demak, javob variantingizni qabul qilaylikmi?
Ruchka bo'la qolsin. Ruchka. Birinchi ta'rifga. Demak, 3-bosqichning birinchi ta'rifiga siz birinchi javob variantini ruchka deb javob berdingiz, to'g'rimi? Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. İkinci javob variantini berishingiz mumkin. Uning kattalar uchun ham, bolalar uchun ham mo'ljallanganlari bor. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Nima bo'lishi mumkin? İkinci tarafga o'tsak bo'lmaydimi? Taxmin ham yo'qmi? Taxmin yo'q-da, uje ruchka deb ko'rdim, lekin ruchka ham bo'lmadi. Boshqa taxmin ham kelmayapti nimagadir. Bolalar uchun ham, kattalar uchun ham ishlatiladigan narsa nima bo'lishi mumkin? Kiyim desem, kiyim ham to'g'ri kelmadi, chunki tiqillayapti-da, kiyimda unaqa tiqillamaydi. Tovushi bor. Tovushi bor. Xo'p. İkinci tarafga o'tamiz. Demak, siz ikinci va uchinchi javob variantlarini berishdan bosh tortyapsiz shunda. To'g'rimi? Shunaqa. Biz galdagi tarifga o'tishga majburmiz. Demak, 3-bosqichning ikinci tarifi. Uning yog'ochdan yasalganidan ham foydalanishgan. Uning yog'ochdan yasalganidan ham foydalanishgan ekan. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Mana ikkita tarifni eshitdingiz. Lekin yog'ochli narsaga o'xshab tuyulyapti-da, nimaligi xayol kelmayapti. Shu nima? Qutida nima bor? Uning kattalar uchun ham, bolalar uchun ham mo'ljallanganlari bor. Uning yog'ochdan yasalganidan ham foydalanishgan. Qutida nima bor? Hayolingizga nima kelyapti? Hayolimga hamma narsa kelyapti-da. Birinchi taqimcha keldi-yu, taqimcha taxtadan yasalmaydi. Umuman yana o'yinchoq keldi, bolalarning o'yinchog'i. Oldin shunaqa taxtadan yasalganlar bo'lgan. Shular kelyapti. Lekin kattalar uni ishlatishmagan-ku. Faqat bolalarni nimasi kelyapti-da, narsalar kelyapti hayolim. Kattalar ishlatadigan narsa kelmayapti. Taxmin bo'lsa-da berib ko'ring. Zakolkami? Xo'p. Qabul qilaylikmi? Bu javob variantini? Yo, to'xtaylik. Oyoq kiyimanmas-da. Taxtadan. Nima bo'lishi mumkin? Mana ikkinchi tarifni ham eshitdingiz. Taroqmi? Qabul qilaylikmi? Demak, 3-bosqichning ikinci tarifiga siz birinchi javob variantini taroq deb berdingiz. Qabul qildik. Javob noto'g'ri. To'g'ri. Nima bo'lishi mumkin? Taroq. Galdagi javob variantini berishingiz mumkin, agarda u sizda bo'lsa. İşte bir qachon artam deyman deb. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Siz so'nggi bosqichdasiz, finaldasiz. Xayolga kelmayapti, eng qizig'i bor. Shuncha qutini ochdik, lekin keldi deb, variantlar keldi, lekin shunga hech bir variant kelmayapti. Shu noto'g'ri tanlab qo'ydim. Uning yog'ochdan yasalganidan ham foydalanishgan. Nima bo'lishi mumkin? Taxmin qiling. Yog'ochdan. Xo'p. Javob variantingiz bormi? Javob varianti yo'q. Sizda javob variantlari yo'q yana, to'g'rimi? 3-chi tarifga o'taylik. Demak, 3-chi tarif. Hozir esa metaldan va kumushdan yasalganlarini ham ishlatamiz. Ana sizga yanada ochiqlangan, soddalashgan tarif. Metaldan va kumushdan? Metaldan va kumushdan yasalganlarini ishlatar ekanmiz. Qoshiqmi? Deb o'ylayapsiz. Qoshiq. Shunaqa taxtadan lekin qoshiqlar bor. Hozir endi metaldan bor, kumushdan tayyorlanadigan, tilladan ham tayyorlashyapti.
Qabul qilayapsizmi? Qoshiq. Qoshiq degan javob variantini berdingiz. Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. Nima qilish? Nima deya olmayman. Siz to'g'ri javob berdingiz. O'zingizga qarshi. Marhamat, qutini ochib ko'rsatishimiz mumkin. Bu chindan da qoshiqmidi? Qoshiq. Qoshiqmikan? Oxiri yetib keldim shungacha. Sizni tabriklaymiz. Rahmat. Siz 3-chi bosqichdan harakat qilgan holda javob variantlarini berishdan voz kechib, ta'riflardan ta'riflarga o'tgan holda to'g'ri javobni topdingiz. Shu joyda sizdan bitta jonli musiqa tinglaymiz. Marhamat. Jonli kuy uchun rahmat. Ana endi ko'rsatuv haqida fikrlar bo'lsa, marhamat bildirishingiz mumkin. Ko'rsatuv haqida fikrlar juda ham qiziqarli, xayolga kelmaydigan. Biz endi oddiy bir ijodiy ko'rsatuvlarga o'rganib qolganmiz, ashlaytamiz yoki instrument chalamiz, chiqib ketamiz. Bunda qanaqadir miyani ishlatib, bir yana ham bir kitob o'qish kerakligini sal-pal tushunib yetdi yana. Ko'rsatuv juda zo'r, yoqdi. Rahmat. Yana taklif qilsak kelasizmi? Xudo xolisa. Albatta. Fikrlar uchun, tashrif uchun tashakkur. Rahmat. Ana endi sizga ko'rsatuvimiz tomonidan maxsus sovg'amiz bor. Marhamat, sovg'ani qabul qilib oling. Marhamat. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishni istasangiz, bizni shu vaqtda, shu manzilda kuzating. Yana ko'rsatuv orqali ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.